Bu dünyadan Xudo g'azabidan qo'rqish kerak. Xudo qahridan qo'rqish kerak. Oxiratdan qo'rqish kerak. Har tomonlama agar kibzar birlashib harakat qiladigan bo'lsak, Xudoning o'zi o'z marhamatini beradi, o'z ne'matini beradi, yo'limizni ochib beradi. Har qaysi inson O'zbekistonda shu haqida o'ylasin. Xudo bor. Kerakli etalik vaqtda o'zimizni himoyalaydi. Yaxshi niyatda, pok niyatda so'raganlarni. Ey Xudo bizlarni asra deb ertalab har qaysi odam gapirsa, o'zing aql o'rgat, o'zing bizga madadkor bo'l deb gapirsa agar bo'ldi. Albatta o'zini qo'lidan ko'p narsa bor, sandan harakat, mandan barakat degan. Lekin shu bilan birga shu narsalarni men doim o'ylab, mana shu bugun shu fursatdan foydalanib odamlarga shu fikrlarni yetkazmoqchiman.